Bechora erkak bezib ketganda, bezib ketgan. Ko'chaga chiqib unga bunga dardini ayta olmaydi. Yig'lab ichidagini chiqarib yubora olmaydi. Erkak kishi hech kimga aytmaydida, ichiga yutib, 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 oxiri infarkt bo'lib, kasal bo'lib tugab ketar ekan. Ko'chada svetofor tagida yoki oshxonada bir yerda o'tirganda nima bo'pti desa, tappa etib yuragini ushlabdi. Uchinchisi ekan, yuragi ustiga eribdi, ketib qolibdi. Ketib yuboribdi. Nimadan shu? Shu uydagi muhitni yaxshimasligidan, uydagi janjal jalbalardan, uyda chiroyli kutib olmaganligidan, chiroyli kuzatib qo'ymaganligidan, uydagi ayolni ochofatligi, noshukurligi, jag'ini tinmasligidan. Agar uydagi ayol aqlli, dono bo'lsa boru, oqil ayol bo'lsa boru, u erkak kasal bo'lmaydi u.